Assalomu alaykum barchaga. Mana ishimiz davom ettirgan keldik azizlar. Mana patologimiz. Va ikkinchisini shpaglovka sotamiz. Birsilar surtib ketilgan, tepalari yanmib mana. Shu patologimiz ko'p kishi so'rashyapti, obunachilarimiz butun viloyatdan telefon qilishyapti azizlar. Narxini yana bir bor aytib ketamiz. 470 dollarga patologni o'zi tushgan usta haqqi. Sivitlari, rekasi, samarizi, MDF, rover xizmat hammasi. 5 milliondan o'tgan, 470 dollar bo'lgan mana shu 570 ga 300 lik xonamiz. Va ikkinchi xonamiz natijnoy bo'lgan mana. Kechasi juda ham chiroyli ko'rinadi hali. Hozir devorimiz qur bo'ldi, mana 3 kundan o'tdi, 4 kunga qarab boryapti. Endi shukrga qilib, ya'ni najday qilib aboyga tayyorlaymiz bu xonamizni. Narxlarni aytib ketamiz. Ish davomida ko'rasizlar. Mana ikkita xonamiz. Bu natijnoy bo'lgan, bu MDF bo'lgan. MDF imiz fasoniga qarab hisoblanadi. 45 ming, 55 ming usta haqqini o'zi bo'ladi. Natijnoyimiz o'zlari kelib qilib berib ketishadi. Murojaat qilib yurasizlar. 90 mingdan 180 ming jigulligi adnatonni bo'ladi. Abo xizmatimiz rotman ishlatsak 40 ming so'm, 35 ming so'm har xil. Ugonligini qo'yib abo yopishtirib berib ketamiz. Kraskalari va padagonlik alohida bo'ladi. Tiyagasi 5000 so'mdan metrajga bo'ladi. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik, bizni kuzatishda davom eting, kuch quvvat tilaymiz. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Mana jonli efirlarni ham qilib turamiz, imkon qadar vaqtga qarab azizlar. Viloyatlar bo'ylab harakat qilamiz, chiqishga endi MDF faqat natijnoy patologiya xizmatimiz bor. Nishon Dehqonobod zakazlarimiz olingan, harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Bizni kuzatib boradiganlarga kuch quvvat, sog'lik tilaymiz.